Dünya sır sınavattan ibaret. Bu kuhne çarxı kəcrəftarda alam ibtida tapgenden biyan, qiyar, hava, su ve zeminnin ozara mutanasibligi haqiqi mucizedir. Bu mucize bizim rızkı rozumuz nandır. Ana zeminning inson mehnatiga aytgan qasidasi. Don hayotning buyuk ne'mati. Non esa insoniyatning quyosh, havo, suv va zaminga bo'lgan shukronasi. Non odamzodning mo'jizalardan yaratgan yana bir hayratomuz mucizesi. Non tiriklik manbayı. O rızk-u rozimiz. Altın başak halıdan ta kündelik ihtiyacımız üçün zarur bolgan nonga aylangunga kadar ne cereyanlarını otadı. Tabiat yaratgan mucize deb aytdik. Ayni paytda esa u inson aql zakovatining va mashaqqatining mahsuli hamdir. Shu bois uni ardoqlaymiz. E'zozlaymiz. Ko'zimizga to'tiyo yangliq surtamiz. Aytishlaricha İki dünya, yani baba quyosh ve ana zemin aralığında yaratılgan barcha narsalar insoniyatga berilgan büyük inoyat ekan. Tabiat mehrga muhtoj. U insondan o'z ne'matlarini ayamaydi. Shoir haq. Ilojin topsa agar ketmonning dastasin ham yerga qadab ter bo'lib ko'kartirguvchi bu xalq. Azal azaldan shunday. Suvlar harakatga keltirgan tegirmon do'lidan quyosh nurida to'yingan oltin boshoq quyiladi. Bu insonning nasibasi. Tegirmon toshining ostidan to'kilgan rizq-u ruz mo'jiza. Tuproqning har bir zarrasiga qadar pishitib tayyorlangan tandir esa quyosh, havo, suv va zaminning mucizesini bağrıya alıp yana bir mucize yaratadı. O non, o arzu umid, o ezgulik meyvesi. Halkımızın o'z orzu umidlari, eng ezgu niyatlarini shunday nonga bog'lashi bu nasibamizning muqaddasligidan dalolat beradi.
mamalarımız gödeklerimizni ilk bar beşikke beleş çağında rızkli, nasibali bolsun deb niyat kılışadı. Xalqimiz urf odatlarining aksariyati nom bilan bog'liq. Kiyov tomondan so'rang. Kiyov taraf ham rozimi? Rozimi. El oqsoqollari bir juft nonni olib, juft xolicha sindirganlarida ham olam olam ma'no. Uning zamirida qo'sha qarasin. Nasibasi hamisha but bo'lsin degan ma'no yotadi. Kelinlar boshidan unday pok bo'lsin deya un sepishlari ham ajib taomillarimizdan. Turli marosimlarda turfa xildagi va shakldagi nonlar ishlatiladi. Biror bir marosim nonsiz o'tmaydi. Er-xotin baxtli oltin taxli bo'lsin. Mehmon kelsa xosh degan, mehmonxona bo'sh degan. Ammajonlar-u xolajonlarga ko'p salom. Assalomu alaykum kelin salom. Yer ko'kni boy qilgan, butun jahonni do'st qilgan. Avvalo Allohga salom. O'zbek bozorlarini nonsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Turli shakl va shamoildagi nonlar o'zbek ayollarining yuksak san'ati va nozik dididan dalolat beradi. Xorijdan kelgan mehmonlarning ko'zlarini bu nonlar quyosh yanglig'ib oladi.
Ta ki quyosh nur sochar ekan. Ta ki ona tabiat bor ekan. Ta ki inson bar hayot ekan. Ta ki uning aql zakovati bor ekan, non aziz bo'lib qolaveradi.